Hamma hammaga assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Bugungi video darsligimizni nomidan ham ko'rib turibsiz, ya'ni o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0dan video darsliklar to'plamining 21-qismi va mavzuimiz bugun ingliz tilida no, ya'ni yo'q deyish. Aslida bu so'z juda ham qo'pol so'z bo'lib, doim ham no, no, no deb aytish biroz qo'pollikka kiradi. Shuning uchun keling, bugungi video darsligimizda biz muloyimroq va aynan qanday holatlarda qanday turdagi no deyish holatlarini, so'zlarini ko'rib chiqamiz. Keling, avvalambor muloyim, ya'ni yo'q demasdan turib yo'q deyish holatlarini ko'rib chiqsak. Misol uchun, sizga biror yerga borishni yoki mehmonga umuman yaxshi bir taklif tushdi. Lekin siz u ishni qilishni xohlamaysiz yoki masalan mehmonga bo'ladigan bo'lsa, borishni xohlamaysiz yoki masalan deylik, darsingiz bor, qiladigan ishlaringiz ko'p va qandaydir usulda muloyim tarzda yo'q deyishingiz kerak. Keling, mana shuni ko'ramiz. Demak, qanday qilib vaziyatdan chiqish mumkin ekan? I'd love to. Bajonidil, jonim bilan xohlagan bo'lardim borishni. But I'm afraid I can't make it. Ya'ni bajonidil, jonim bilan, lekin qo'rqamanki bora olmasam kerak. Ya'ni ishlarim qalashib yotibdi. Shu sababli bora olmasam kerak degan ma'noda. I'd love to, but I'm afraid I can't make it. Mana shu boshlanish, ya'ni I'd love to, but bajonidil, I'd love to come. I'd love to go. I'd love to blah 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 blah. But lekin blah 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 shaklida aytishingiz mumkin. Ya'ni bajonidil borgan bo'lardim, bajonidil qilgan bo'lardim, lekin ammo biroq bahonangiz. Rasmiy holatda esa, misol uchun, sizga biror bir taklif tushdi. Masalan, deylik, dam olish kunlarida hamkasbingiz sizni uyiga taklif qilyapti. Shunda siz thanks for the offer but I'm busy this weekend. Ya'ni taklif uchun rahmat, lekin bu dam olish kunlarida men bandman. Thanks for the offer but I'm busy this weekend. Bu holatda ham umuman mana shu thanks for the offer, thanks for the invitation, thanks for nimadir, but I'm afraid shakllarida bahona qilishingiz mumkin. Va juda ham bir dramatik tarzda yo'q deyish. Ya'ni masalan, deylik, sizni taklif qilishdi va biramallab yo'q deyishingiz kerak va o'ta masalan, deylik, borishingizni, borishni o'zingiz chin dildan xohlayapsiz, lekin hech ham ilojingiz yo'q va shunda I wish I could, but I can't. Koshki bora olsaydim, lekin bora olmayman. Darsim qalashib yotibdi, ishim qalashib yotibdi. Boshqa yerga borishim kerak. Nimadir, nimadir bahonalarini to'qib yuborishingiz mumkin. Yoki haqiqatda ham, masalan, deylik, borishni xohlayapsiz, lekin imkoni yo'q. I wish I could, but I can't. I wish I could, but I can't. Thanks though. Thanks though. Ya'ni nima qilganda ham rahmat. Thanks though. Mana shu I wish I could but I can't ni if only I could shaklida ham ishlatishingiz mumkin. If only I could go. If only I could come shakllarida ham bemalol ishlatishingiz mumkin va bunda siz juda ham xohlayotganingiz, lekin hech ham imkon yo'qligini bildiradi. Juda ham bir polite, ya'ni muloyim tarzda I'm afraid I can't. I'm afraid qo'rqamanki. I'm afraid I can't shaklida ham aytishingiz mumkin. Misol uchun, do'stingiz sizdan u yerga taklif qildi va shunda siz I'm afraid qo'rqamanki I can't go with you.
I can't go with you. I'm afraid I can't go with you. Qo'rqamanki sen bilan bora olmayman. Yoki uzr so'ragan holda ham boshlashimiz mumkin. I'm sorry. I am busy this weekend, so I can't make it. Uzr, men bu hafta bu dam olish kunlari bandman, shuning uchun bora olmasam kerak. Ya'ni umuman olganda mana shu uzr so'rab, xijolat bo'lib, sekin yo'q devorsa ham bo'ladi. I'm sorry. I think I can't make it this weekend. Uzr, lekin bu dam olish kunlarida iloji bo'lmasa kerak. Shaklida uzr so'rashingiz mumkin. Okay, deylik siz masalan bir kechadasiz yoki mehmondasiz, shunda sizga bir yegulik yoki bir ichimlik taklif qilishdi. Shunda xohlamayman demoqchi bo'lsangiz, shunda I'm all right. I'm okay. I'm all set. I'm good. Shakllarda ham rahmat yo'q kerakmas degan, ya'ni no degan bo'lasiz. Mana shu I'm good. I'm all good. I'm all right. I'm all set. I'm okay. Deganingizdan keyin, thanks though. Thanks anyways. Deb qo'ysangiz, biroz muloyimroqlikni yoqqan bo'lasiz. Ana endi esa keling, to'g'ridan-to'g'ri no deyish usullarini ko'rib chiqamiz. Ya'ni qat'iy turib yo'q demoqchi bo'lsangiz, o'ta norasmiy, ya'ni juda yaqin o'rtoqlar bilan, do'stlar bilan, yaqin insonlar bilan bo'lganingizda, ular sizdan biror narsani so'rashsa, ya'ni kechaga borasanmi, bugun kelasanmi, nimadir larni so'rashganda juda qo'pol tarzda hell no, no way, no in a million years ham do'stlar orasida ishlatiladi. Misol uchun Alice, menga uyga vazifani ko'chirishga berasanmi? Masalan, hech qachon, ya'ni never, yo'q demoqchi bo'lsangiz, never, hell no, no way, not in a million years shaklida ham javob bersangiz bo'ladi. Yana bir qo'pol yo'q deyishlardan, deyish turlaridan biri bu fat chance. Ko'proq bu sarkazmga yaqinroq qo'pol hisoblanadi. Fat chance. Fat semiz chance. Shans. Fat chance. Yoki yana kesatib, yeah right. Yeah right. Deyishingiz ham mumkin. Yo, demoqchi bo'lsangiz, not likely. Not likely. Shaklida ham javob bersangiz bo'ladi. Masalan, do'stingiz sizdan biror bir ishni qilishda yordam so'rayapti. Shunda siz nope. Nah. Not possible. Noppers. No way, Jose. Goodness, no. Heavens, no. Nah. Shakllarida javob berishingiz mumkin. Yana hozir emas shaklida ham javob berishimiz mumkin. Ya'ni yo'q deymiz, lekin как бы ertaga qoldiramiz. Indinga qoldiramiz. Boshqa kunga qoldiramiz. Shunda not now, hozir emas. Not today, bugun emas. Not this time, bu safar emas shakllarida yo'q desak bo'ladi. Lekin azizlar, mana shu yerda aldab qo'ymaslik uchun, ya'ni hozir yo'q deyapsiz, imkoningiz bo'lmasligi mumkin, xohishingiz bo'lmasligi mumkin va shunda siz not now, hozir emas, not today, bugun emas, not this time, bu safar emas shaklida yo'q dedingiz. Lekin amin bo'lingki, keyingi gal yana sizdan yordam so'rashganda, uyligiga taklif qilishganda, albatta borishga va aynan o'sha yordamni berishga harakat qiling. Aks holda siz yolg'onchiga aylanib qolasiz. Misol uchun, rasmiy yerda bo'lsangiz va sizga savol berishsa va siz yo'q demoqchi bo'lsangiz, ya'ni bunday variant bo'lmaydi, javobingiz yo'q, bunday qilishni xohlamaysiz, umuman javobingiz yo'q bo'ladigan bo'lsa, absolutely not, it's out of the question, under no circumstances shakllarida rasmiy shaklda javob berishingiz mumkin azizlar. Xo'sh azizlar, mana ko'rganingizdek, ingliz tilida yo'q deyish usullarini ham o'rganib oldik. Lekin azizlar,
iltimos qilgan bo'lardimki, juda ham ehtiyot bo'lib, mana shu no'larni, yo'qlarni ishlatishni, chunki bilasiz, ingliz tili biroz norasmiyroq, ya'ni til hisoblanadi, lekin masalan, o'zbeklarga nisbatan mana shuni ishlatadigan bo'lsangiz yoki inglizlarga ham mana shuni aniq ma'nosini bilmay turib ishlatib yuborsangiz, ayniqsa begonalarga nisbatan biroz qo'pollik bo'lishi mumkin. Ayniqsa informal, ya'ni norasmiy no'larni ishlatishda biroz ehtiyot bo'ling. Chunki birovni dilini og'ritib qo'yish juda ham yomon narsa. Sizlar bilan keyingi darsimizda ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Goodbye.